Hammaga avvalambor assalomu alaykum, bizning aziz obunachilarimiz. Biz yana terak magaziniga keldik. Endi bular российский teraklar ekan. Yani taxta o'tirimli, xullas. Bo'lmasam, bugungi videoni boshladik. Bular necha metr ekan? Uzunligi 4 metr. Narxichi? Narxlari mana 6000 so'mdan. 6000 so'm. 4 ekalar. 4ga 4. 5ga 5lari 9,5 ming so'mdan. 5ga 5. Quruq zavoddir ekalar. Bularchi? Bular Metr. patolog ekalar, 2ga 4 Patolog. ekalar. 4000 so'mdan. 4000 so'mdan. Necha metr? 4 metrmi? Uzunligi 4 metr bo'ladi. 4 metr. Bular ham 4 metr yo 5 metr? Ha, 5000 so'm bular. 5000 so'm. Bu 2,5ga 4 ekalar. 2,5ga 4. Juda chiroyli holatda edi mana. Bular necha metrda? Mana buni bog'lanadi. Bular 6 metrdan bunda peshonasi. Ha. 4ga 5 ekalar. 4ga 5 ekalar. Necha metrdan bular? 6 metr. 6 metr. Bular hammasi 6 metr shu yerda. Narxlari qancha bu? Narxlari 6,5 ming, 7 ming. 6,5 ming, 7 ming. Bular ham 6 metr. Donasi necha mingda? Donasi 55 ming so'm, mana bu 55 4,5 ming so'm ekan. Bunisi 4,5 ming so'm. Bularchi? Bir xil bo'lib o'tdi bu. Mana bular, qara. Mana chiroyli joylarini bor. Buni obzor qilasizmi keyin? Ha. Chiroyli. Bular 4 metr, 5 metr, 4 metr bular. 4 metr. Donasi necha mingda? 11 ga 4 bular. 11 ga 4. Ha, 75 ming so'm bular. 75 ming so'm. Bularchi? Bular ham, ha? Bular 115 ming so'm. 115 ming bular. Bularchi? Hop, bularni 105 mingdan beryapti. 105 mingdan berasiz. Bular necha metrdan? Ham bu yoqdagi hammasi 4 metr. Donasi qancha? Narx 80 ming so'm bular. 80 ming so'm. Bular 6 metrmi, 7 mi? Mana bular 6 metr. 6 metr, a? Hamma 6 metr keladi. Ha. Narxlarchi? Narxlar 120 ming, 110 120, 120, 110 minglar. Telefon raqamingiz nechi? Telefon raqami 97lik 97lik 879 879 77 66. 77 66. Qayergacha xizmatlar bu? Mana shu Ohangaron hududida 50 ta 100 tadan ko'p olganiga bepul dastlabki. 50 ta 100 tadan ko'p olsa bepul dastlabkasi. Ohangaron bo'yicha. Rahmat.